Hozir man идеальный gildiya ochaman. U gildiyada eng ko'p jahlimni chiqaradigan stream snayperlarimni tekinga qo'shaman. Va hayotim davomida eng ko'p narsa, jahlimni chiqaradigan narsa bu Uztelecom va gildiyaning nomini ham Uztelecom qo'ydim. Gildiya ochildi. Uztelecom deb. Internet вообще нереальный jahlini chiqaradi. Undan tashqari plus stream snayperlari faqat stream vaqtida mani jahlimni chiqarishadi va bu ikkalasi bir xil narsa. O'shan sabab uchun sizlar mani gildiyamga kirmoqchi bo'lsalaringiz, обязательно mani gildiyamga kirish tekin va qanday kirish usulini men sizlarga hozir o'rgataman. Har kuni mana shu YouTube kanalimga har kuni kechqurun stream bo'lib o'tadi va streamimga kirib eng ko'p jahlimni chiqarib жесткий stream snipe qilganlarni tekinga gildiyamga qo'shaman va ular bilan bitta komanda bo'lamiz.